Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Diyor TV kanalini istayanda kuzatib boradigan hurmatli qush ishqibozlari. Bugungi videoyimiz qushxona qurmoqchi bo'lganlarga, valerlar qurmoqchi bo'lganlarga qo'lyozma sifatida video qilyapmiz. Mana bu yerga ustozimiz qushxona qurdilar. Hovlilarni yoniga oldilarini ochib, mana ikkitadan derazalarni qo'yib kuşxona qilindi. Mana shu kuşxonani sizlarga bir ko'rsatib o'tmoqchi edim. Chunki juda kuşlar uchun, qarash uchun qulayliklarga ega. Sizlarga ham yangi kuşbog' yetganlar, kuşxona qurmoqchi bo'lganlarga bir qo'lyozma. Boshdan ko'rsatib o'taylik. Bu xonamizni ikkiga bo'lib qo'ydik. Narigi tomonida kattaroq kuşlar boqiladi, bu yoqda maynaroq kuşlar bir-biriga xalaqit bermasligi uchun ikkiga bo'lingan. Kuşxonamızda razmeri 10 metrge 3 metr. Eni 3 metr, uzunluğu 10 metr, 5 metrdan bo'lingan. Valerlariga keladigan bo'lsak, bunaqa qalin setkadan to'qildi. Qalin setkadan rekalarni ham o'sha qalinidan olib bo'yab, bu teraktik emas, rossiyskiy reka. Keyin yana bitta jihati mana valerni ko'rib turibsizlar. Reykani ichidan to'qildi setkalari mana reykani. Chunki g'ajimaydi buni qushlar. G'ajiyolmaydi, chunki oldida setka bor. Mana bu ham tashqarisida qolgan. Reykamiz tashqarisida qolgan, ichidan to'qilgan qalin setkadan. Mana yana bitta jihati, tepani ham setka tortib qo'yilgan. Patologda teshib, qushlar juda tumshug'i yomon bo'ladi. Patologlarda teshib chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun tepasini ham setga tortildi. Bu yerdan tashqaridan nur tushishligi uchun qushlar tashqariga chiqishligi uchun portichkalarni qo'yilgan. Yoz kunlari tashqariga ham bitta valer qilib, mana shundan chiqib tashqarida yana ichkariga kirib chiqib yuraveradi. Qishda portichkani bekitib qo'yasiz, ichkarida turaveradi. Ichida qolib ketgan reykani ham oldini nima qilib zashta qilib qo'yilgan, g'ajib tashlanmasligi uchun. Qushlarni bilasizlar, g'ajib tashlanaveradi. Qonoqlarda ham yo'g'on qonoqlar qilingan. Razmeri endi o'zingizni sharoitingizdan, xonani naqasidan kelib chiqib qilinaveradi. Bu yerimizni razmeri mana eni 1 metr, uzunligi 1.30, 1.25 ga 1.30, yana 1 metrda bo'libdi. Shuni pastiga etaji bir xil tepa bilan. Bu yerda 3 etajli qilingan. 3 etajli bular mayda qushlarga. Eshiklari ham zo'r ochilib yopiladi. 3 etajli. Bu yerga yana katta qushlarga qilingan portichkalarni qo'yib hozircha ajrilib boqib turamiz bu yerda. Keyinchalik xudo xohlasa Jako, Blagorodny, Kakadu shunaqa qushlardan ham boqiladi xudo xohlasa. Hammasini patologiyaga ham setka taqilgan tepasiga g'ajimasligi uchun. Xonani ham pastini semillab, sichqon pichqon kirmaydigan qilib kraskalab qo'yilgan. Bularni ichi mana bu yerga kafel bosiladi. Tashqi tomondan yetarlicha quyosh nuri, yorug'lik yetarlicha darajada tushadi. Mana shu 10 metrli oldi tarafi hammasi deraza. Yana bir jihatini aytib o'tmoqchi edim. Mana o'sha ar tomonda ko'rsatganimdek katta valer. Tashqariga kirib chiqadigan portichkasi bor. Keyin qushlar bir-biriga yaqin bo'lmasligi uchun mana bu yerdan ham setka to'qilgan. Nariga mana reykani orqa tarafidan ham setka to'qilgan. Bir-biriga xalaqit bermaydi. Bir-birini cho'qimaydi. Narlar, modalarni qizg'anib urishadi asli qushlarda. O'shalar bo'lmaydi mana setka to'qilgan ichidan ham. Ko'rsatib o'tay. İki kavatlı sitke tokuluyor.
Qonoqlarda katta katta yo'g'on yo'g'on qo'yilgan. Juda ham foydasi katta. Yo'g'on qonoq qo'yishni foydasi katta. Sababi qush bosib turganda yaxshi bosadi. Modalar qonoqda yaxshi o'tiradi. Sog'lom oyoqlari, qanotlari baquvvat katta bo'ladi qushlar, mayda maladoylari. Bu yerga katta qushlarga qilindi. Vali razmeri ham katta, keyin mana qalin setkadan topib shundan qilindi. Mana tepasiga ham setka to'qildi, yo'llari. Bu yer ham ikki qavat setka, rekani og'i ham setka, bag'i ham setka, rekani ham g'ajib olmay. Bu tomonida ham xuddi shunday. Oldi ham setka, narigi tomonida ham setkasi bor. O'rtada ozgina zazori ham bor ikkala tomonida. Bir-biriga umuman xalaqni bilmaydi qushlar. Qushlar qizarmaganda-da, qushlar bo'laradi bir-biriga, bolalar paytida qizigan. Bolalar aytgan paytida qushlar bir-biridan qizg'onib urishaversa, o'rtaga ham panel qoqib, to'sib qo'ysa ham bo'ladi, bir-birini ko'rmaydigan qilib. Pastlariga ham qalin panel qoplangan. Bu yerda ham tashqariga portichkasi bor. Tashqariga ham valer qilib olib chiqib ketiladi. Reykalarini ham zashta qilib to'sib qo'yilgan. Temir qoplab qo'yilgan tunuka. Reykalar g'ajinmasligi uchun. Bu yerdagi reykalar tashqaridan qalin setka ishlasa bo'lmaydi, baquvvat. Pastda ham xuddi shu holatda ikkala tarafi ham. Sizlarga ham o'ylanib qushxona qurmoqchi bo'lsalaring, mana shunday qilib sal baquvvatroq narsalardan ishlatib, xonani chiroyli qilib qurishlaringni tavsiya etaman. Sababi xonada yetarlicha yorug'lik, havo aylanishi yaxshi bo'lishi kerak. Portichkalarni ochib qo'yib, derazalarni ochib qo'ysa, xonani harorati zo'r aylanadi. Ham tashqaridan yetarli darajada yorug'ligi ham, quyosh nuri ham kiryapti. Qishga isitishga kerak bo'ladi, keladigan bo'lsak, bir xillar tubli pol qilishyapti. Tubli pol yaxshi xonani haroratini yaxshi ushlab turadi, lekin pastga qushlarning axlati, boshqalar tushib, changib xonani haroratini juda yomon qo'yaryapti. Xonani havo changlanib ketyapti. Undan ko'ra akfa radiator haliga batareykalardan moslama qilganimiz yaxshi. O'shanda xonani harorati ham zo'r turadi, sifati ham yaxshi turadi. Changlanmaydi, ortiqcha isib ketmaydi, sovib ketmaydi, bir xilda ushlab turiladi. Tashqi tomondan derazalari, hozir tashqi tarafini ham ko'rsatamiz. Balandligi 2,5 metr. Ja baland bo'lishi ham shart emas. Xonani razmeri sal kichikroq bo'lsa, qishda isitishga osonroq. Mana shunaqa holatda qushxona qilsangiz, qishin yozi ishlatsangiz bo'laveradi. Tashqarida bo'lsa, kuzda ichkariga olib kirish kerak, bahorda tashqariga olib chiqish kerak, bir-biriga xonaga moslashguncha ancha vaqt o'tib ketib qoladi. Bunaqa joyda pastayanda turib, pastayanda ishlatsangiz bo'ladi, yaxshi bo'la olasiz. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa ozgina kamchiligi bor. Yerga kafel bosib olingandan keyin qushlarni olib chiqib qo'yamiz. Shunda yana bir video qilamiz. Videoga o'zlaringda bir like, kommentariyalaringni ayamaysizlar degan umiddamiz. Telegram guruhimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar.